Hammaga assalomu alaykum aka-ukalar, xormanglar va bizda eng yaxshi ko'rgan kontentinglardan bittasi va Boburga ham juda ham yoqadi. Unda eng zo'r rubrika, мне кажется, bu dunyoda, chunki biz mazza qilib ovqat yeymiz. Bugun esa osh yeymiz. yeymiz. Yomon ketmi telefonimiz? Если без подготовки сразу. Unda qani bo'lmasam, ketdi! O'zi osh yeb turasizmi? Конечно, o'zbekmiz. Okey, xo'p, endi o'zbek bo'lganingiz bilan ko'pchilik misol uchun osh yemasligi mumkin. Imini biza to'y oshini zakaz qilamiz. Toshkentni shu to'y oshi. Yana qanaqa osh bor? Qarang, Sam osh bor, Samarqand osh bor, nima? Nima? Zig'ir. Ha, zig'ir osh bor, shu Andijondagi. Choyxona osh bor. Qarachi, achchu osh bor. Oshlarni xili ko'p. Har bitta viloyatda o'zining oshi bor adashmas. Xorazm oshi bormi? Biz просто uyda Xorazm oshini yeymiz. Bilasizmi qanaqa? Qanaqa? Короче, yog'li emas, oppoqqina bo'ladi. Guruchoq bo'ladi. Da, guruchoq bo'ladi. Sabzi kamroq bo'ladi, и go'sht. Ana no'xat, mayizli bo'lmaydi. Yo'q, вообще yo'q. Okey, demak biz ertalab turib oshga boriladigan nahordagi, ya'ni to'y oshlarini zakaz qilamiz. Qatladan osh yeb turasiz o'zi. Nomdor. Nomdordan zakaz qilsak bo'ladi. 5 qozondan zakaz qilsak bo'ladi. Osh markazi. Osh markazi, ishi Komolondan zakaz qilsak bo'ladi. Lekin biz soat kechasi 22:00 da zakaz beramiz, chunki bunaqa payt osh juda kam bo'ladi. Bizga svejli bo'lishi kerak. Dastlabki tezligi, oshni narxi va mazasi va rasmidigiga o'xshaydimi yo'qmi? Shu 5 ta kategoriya bo'yicha Baho beramiz. baho beramiz. Mandan o'rganib Nima sifati bor? O'zbek tilini mandan o'rganib turayman. Xorazm güch. Xorazm güch. Xorazm tilida. Xorazmda bo'lsa 90 deb yozib qo'yinglar kommentariyda. Kimdir? 90. 90. Da, Zafarga katta rahmat va respekt, chunki men shu katta, zo'r, chiroyli kvartirani mana shu syomka uchun arendaga oldi, pul ketqizdi. Payt hozir ham like bosib qo'yinglar. 500 mingta bo'lishimizga ozgina qoldi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Всего lишь 66 ming odam qoldi, to'g'rimi? Yo'q, вообще-то 20 mingta odam qoldi. Хитрый парень, сука. Afsuski bizning internetimiz ishlamayotgan sababli hozir balkonga chiqib urinib ko'ramiz. Nima deb o'ylaysiz? Bugun полный videoda ikkalamiz bo'lamizmi yoki kimdir yana bo'ladimi? Albatta men ovqatni degustatsiya qilish uchun sirli mehmon chaqirganman. Ungacha kommentariyga yozib qoldiringlar kimga. Bitta podskaska iOS 8. Da, ingliz tilida вообще sharit qiladigan bo'ladi. Hozir Google ga 5 qozon deb yozishim bilan o'zining qisqa nomeri bor ekan. Lekin 4 ta raqamli nomer bilan telefon qilishingiz mumkin. Bu bitta bonus. Da, bu bonus 1440. Davay telefon qilib ko'ramiz. Bilsangiz, Zafar telefonda gaplashganda muomalasi резко o'zgarib qoladi. Shuning uchun hozir mega vejливый, любезный odam bo'lib qoladi. Ya nima hayotda unaqa emasmi? amalga oshirish uchun What is happening? Zafar qiyin paytlar bo'lib turadi. Qiyin paytlar bo'lib turadi. Endi 5 qozonni botidan foydalanishga qaror qildik. Mana komplekt to'y oshi 67 ming so'm. To'y oshi necha? 6-7 bro, 6-7. Tipi va'da qilishgandi, to'g'rimi? Oshni. Lekin biz обычный to'y oshi zakaz qilamiz. Oshimizning narxi 50 ming so'm va dastavkasi narxi 21 ming so'm bo'ladi. Necha? 21 ming. Oshni yarim. Da, Osh narxi 59 ming so'm, dastavka esa 14 ming so'm ekan. Oho. Osh narxi qimmat bo'lgani bilan dastavkasi arzon. 22.41 deb berdim. Arinch ravishda 23.16 da olib kelish kerak. Keyingi joydan zakaz qilayotgan osh markazi narx 55 ming so'm, dastavka bilan esa 12 ming so'm bo'ladi ekan. Nomdordan zakaz qilamiz. Okey, bizda уже 4-chi osh nomdordan zakaz qilamiz. Narxi 56.400, 56.400. dastavka bilan eng qimmat dastavka hozircha 18 ming so'm. Keyin sizniki. 18 ming dastavka, normal. Pay osh markazi, oshning narxi 55 ming so'm, dastavka esa 13 ming so'm. Ketdi. Shunda tushunishim bo'yicha eng arzon osh bor hozir. Xo'da. Normal. Qiling. Osh zakaz qilmayapsiz, bratан. 11:40 telefon qiling. Men shotimda yo'q просто. Просто я нищий. Он торкрак, брат, он торкрак, 11:40 emas. Zo'ravonlikdan jabrlangan ayollar va bolalar himoyasi uchun birni bosing.
ijtimoiy xizmatlar va to'lovlar haqida ma'lumot olish uchun ikki Saqlanib qo'yish kerak, biroq. Kim bu? Nima bu? Это FTB. O, men родной nimadir, ashulachi такой. Gaplash. Uchtasi. Assalomu alaykum. Ha, bo'ldi, to'lov qildim. Rahmat. To'langan vaqt 22:51. Xullas biz 5 xil oshimizni zakaz qilib bo'ldik. Endi ularni kelishini kutamiz. O'rtacha vaqt 40 minut deyapti, lekin it's okay. Aka-ukalar, sizlarga oshlarimizni kelguncha bitta zo'r ma'lumotni aytib o'rgatmoqchiman. Video ostida Telegram botimizga link berib qo'yganmiz. Bu nima bot desanglar, ZPay ilovasi. Botda sizlar bemalol Telegramni o'zida arzonga Telegram Stars'larni olsanglar bo'ladi va Telegram Premium'larni ham ancha arzonroqga sotib olsanglar bo'ladi. Qanaqa ishlatadi desanglar, juda ham oson qilib qo'yganmiz. Ko'rib turganinglardek mana ZPay botimizga chiqadi va shunda startni bosasizlar, o'zbek tilini tanlab, o'zingizga kerak bo'lgan yulduzlarni tanlaysizlar va tez orada xohlagan kartangizda Click Pay'da ham bemalol xarid qilishingiz mumkin va u 24/7 ishlaydi. Xullas ko'p gapirmadim, tezroq botga o'tib olinglar, ZPay botini ishlatinglar. Let's go! Birinchi dastavka Komolon osh. Vaqt 23:03. Hozir hisoblaymiz. Let's go! Oy. Birinchi bo'lib mana Komolon osh keldi. Birinchi bo'lib o'zi Komolon oshni ham zakaz qiluvdik sizda Da, bo'lsa. birinchi bo'lib zakaz qildik. Давайте hozir vaqtni sanaymiz. Men zakaz qilgan vaqtim Komolon oshdan 22:41. Bu yerda 42 deyilgan ekan. Значит, ular 42 da boshladi. И уже 22 minut ichida olib kelib berishdi. 22 minut ichida mana 59 ming so'mga oshimiz yetib keldi. Мне кажется, это juda zo'r natija. Hop, bizni oshlarni sraz yeb o'rtagan bo'ladi deyapman. Chunki endi bizning ishimiz, chunki biz bloger. Yo. Hop, bizda bo'ldi. Dastavka paket qog'ozli. Aha. Bu yaxshiroq chem oddiy salafandan ko'ra. Eko. Aha. Okey, bo'ldi. Sport rejim emasmi? Paketimiz 5. No da, default paket 5. Oddiy. Okey. Ichidan bizda unaqa paket narsa keldi. Hozir ochib ko'ramiz. Tak, ichida qoshiq, vilka, quruq salfetka, zubochistka и влажный. Bu nabor ideal, мне кажется. Hamma kerakli narsa bor. Da. Po idее. Mana osh idishi, tepasidan unaqa plasmas, bunaqa takoy. No, osh baquvvat ko'rinib turibdi. Chiroyli. Bitta ochamizmi? To'g'ri. Просто qornimiz och. Просто qornimiz och. Быть, bro, может быть. Katta bismillahirrohmanirrohim. Давай, брат, делаем. Okey. Boshlaysiz. Bismillah. Hidiga nech? Endi hidiga ham bal. Osh, обычный osh o'choni hidi. Nima deb o'ylaysiz? Bu osh svejiymi? Ozgina charchagan. Ozgina charchagan. Примерно 8 litr tayyorlanganda. Da. Osh в целом zo'r, mazasi yaxshi. Unaqa kuyib ketmagan, guruchlari ham slishkim tirik emas, go'shti ham yumshoq, hammasi chotki. Lekin ozgina osh o'sha bo'layotganda pishganiga 1-2 soat bo'lgan примерно. Reski tayyorlanmagan. To'g'ri, hammani to'g'ri tushunish kerak. Chunki biz kechasi oshni zakaz qilyapmiz. Shunda ham ancha zo'r. Tipa eski oshni isitmas, shu eng kechki oshni olib kelishdi deb o'yladim. Keldi. Assalomu alaykum. Yo, mana bizani ikkinchi oshimiz ham yetib keldi paketda. Это минус vibe, to'g'rimi? Da. Voy, osh yarmi qani? Presslangan, brat. Presslangan osh. Plov kebab. Men buni zakaz qilganmanmi вообще? Plov kebab? Точно bizagamidi? No, hech kim boshqa bitta osh zakaz qilmaydi, мне кажется. To'g'ri, lekin. Pay osh markazi. Prikинь, eng oxirgi zakaz qilganimiz keldi. Oxirgi zakaz birinchi bo'lib keldi. Pay oshda mana plov kebab keldi. 23:13. Bu zakaz qilingan narsa 27 minut. 27 minut. Yaxshi rezultat, brat, yaxshi rezultat. Вообще zo'r rezultat yetib keldi. Da. Pay osh. Lekin buni yeyishimizdan oldin biz Komolon oshiga baho beramiz. Davay. Okey. Necha ball qo'yamiz vkusiga? Vkusiga men qo'yardim 8. Ozgina charchagan 10 bo'lgani balli 8. sistemada 8. Komolon osh markazi. O'zi 10 balli sistema. Da. Komolon osh markazi 10 balli sistemada 8 oldi. Bobur qo'ydi. Aman
7 qo'yardim. 7, chunki qolgan oshlarni ham hali mazasini ko'rishimiz kerak. Agar undan zo'r bo'ladigan bo'lsa balandroq, bir xil bo'lsa bir xil, agar pastroq bo'lsa albatta pastroq. Demak, biz keyingi oshga o'tamiz. Yana bitta. Reально? Прикинь, anavi dastavshikda bir-birini oldidan o'tganda mana qilsa salamchi yigit. Mana bu daunlajasan olib borasanmi sen ham? Da, qayerdan ekan? Osh markazidan, Bo'ldi, rahmat. Прикинь, osh markazi ham pey oshdan ham bir xil osh keldi. Aytdim men sizga biroz bitta joy. Ham plov kebab. Qanaqa unda bitta приложениеda bo'lishi mumkin? Men bilmayman. No lokatsiyada kartada ko'rdim, bitta joydan javob dedi. Shunga ham aytdim. Birga kelishdimi ekan? Lekin ikki xil odam kelgan. Mayli. Bular reально, ular o'sha joydan bu yoqqacha bitta mana qilsa kortej qilib keldilar. Bo'yni skuterda. Okey. Lekin endi dahshatini aytaman. Mana bu oshimizda, mana mana shu komolan oshini balni qo'yib bo'ldik. Bizda pay oshimiz, mana pay oshimiz bitta paketda keldi. Bo'ldi, boshqa hech narsasi yo'q. Demak, oshni qo'limizda yeymiz. Bu такой минус вайбчик, Ну да, вообще даже savol ham berilmagan. Pribor kerakmi, yo'qmi degan savol berilmagan hech qaysida. Aytsa berish kerak buni. To'g'ri, to'g'ri. Demak, mazasini tatib ko'ramiz. Давай. No, vidi bo'yicha brat Nima? Ko'katmi? Ne, pay. Pay oshida, конечно, pay bo'ladi. Mana bu pay. Pay это, не знаю. Bismillahirrohmanirrohim. Voy bilan qaranglar, go'sht. Да, такой. Pay deyiladi. Розовый такой. Okey, katta. Katta. Reski boshqa osh yeyotganimni sezdim. Да. Bitdi. Qanaqadir pressliroq. O judayam. Presniroq deganda juda jipslashgan osh. Bir-biriga juda yaqin. Bu 100% svejiy osh emas. Da. Yaqin orada tayyorlanmagan. Примерно 3-4 soat menimcha. Da. Yog' bor-ku, ozgina kamroq deb. Go'shti endi payli osh bo'lgani uchunmi bilmayman, lekin biz to'y osh zakaz qilganmiz. No, go'shtdan tashqari guruch ham taliga yopishyapti. Da. Shu sabzalari ham katta. Men o'zimni balimni beraman. Unda Bobur yeguncha. Hop, komplektiga 10 ball sistemada nima deyish mumkin? 1. Osh o'zi. Osh yopiq. Qancha osh yopiq bo'lgani uchun demak 3. Ладно, 3. Mayli, ham tekin. Biroq ko'rdingizmi, meni dastlabkam shunaqa ishlaydi. Zafarchik, men zakaz qilgan narsam tez keladi. Понял ты? Krasava. Rahmat. Yo, nomdor oshdan ham mana hozirgina keldi. Qarang, brat. Nomdor osh. Dastavka vaqti ровно 35 minut. Demak, biz qolgan oshlarimizni orqaga qo'yib turamiz va bu oshimizni idishi bo'lgani uchun qog'ozli takoy sura ushlaydi. Issiq ham ushamaydi примерно. Chunki ichida falga degan narsasi ham yo'q, plastmassaviy. Shunga 10 dan 3 ball. Oshchi mazasi keladigan bo'lsak, to'g'risini aytaman. Bu videoda biz o'zimizning subyektiv fikrimizni beryapmiz. Biz osh bo'yicha qanaqadir prof emasmiz. Prosta xalq nomidan ham emas, prosta o'zimizning subyektiv fikrimizni berganimiz uchun. Bu oshga 10 dan 5 qo'ydim. 5. Men 4 qo'yardim. To'g'ri. Да. Даже to'g'ri. Слабый разина. Idishigacha pol. Idishiga тоже 3 sizga o'xshab. No, osh birlashadi. Nima deyapmanmi? Hozir ketaman. 1-2-3 ga. 1 2 3. Prins. Okey. Ketdimi Dalisha? Da. Bizda yana bitta mana osh markazidan osh, xuddi o'sha osh afsuski va bizda ding qoshiq qo'shildi. Qarang, ilm osh sotib har xil joy. Bo'lishi mumkin. Lekin даже idishi ham bir xil, lekin osh boshqa. Osh boshqa. Da, anaqasi ham bor. Qoshig'i ham bor. Nice. Bunga to'g'ri ball. To'g'ri ball, chunki qoshig'i bor. Okey. Bu ancha preslangan. Bu baquvvatroq qarang. Da, takoy, bu ega oshni ko'rganinglarda yarim edi, a bu yerda butun. Ну, брат, bir xil. Men o'ylayman bir xil. Просто одно и то же. Uni oldingidek. Bunda sal ko'proq osh. Количествосimi именно? Da. Да. Но это bir xil osh. Menimcha уже boshqa ish foydasi yo'q bu oshda. Chunki rostdan ham oshimiz bir xil. Bitta joyda zakaz qo'yamiz, lekin ikki xil non, ikki xil dastavka.
Esinglarda bo'lsa, Bobrello bilan nima ovqatlarni birga straniz qilgandik? Gamburger, Gambit bilan o'sha Gambit bilan gamburger straniz qilganman. Va uni prosmotrlar почти millionga yetib qoldi. Да. Yaxshi, prosmotr ketyapti. Ну просто мы дегустаторы профессиональные, odamlar реально qiziq. Qarang. Unda idishiga bitta qoshiq bo'lgani uchun 4 ball bo'ldi. Biz bundan oldingi 3 ball bergandik. Oshni mazasi nima ber? Hali ham menda to'g'ri. Hali ham 4. Hali ham 5. Hali ham 5. Demak, uje keyingi oshga o'tsak bo'ladi. Да. Let's go. Let's go. Men juda xursandman, делаем. Sizni dastavkangiz qanchalik kech qoladi ekan? Mani dastavkam hali ham kelgani yo'q. Qani? Lekin qarang, topib ketyaptilar anaqani. Сразу hamma dastavщик. Adresni qarang. Telefon ham qilmadilar сразу, olib ketyaptilar просто. Menga hech narsa telefon ham qilishmadi hali. Почти 1 soat bo'ladi. Hop, okey, bo'ldi. Keyingi oshimizga ham o'tsak bo'ladi. Va bizada nomdor. Paket это ozgina yomon. Chunki ekosistema ekologiyaga влияние bo'ladigan narsa. Ozgina любезный bo'lib gaplashing, Zafar. To'g'ri. Paket, okey, Paket, bu yaxshi. norma. Eko qog'oz bu plus. Zo'r. Да, bu norma. Да. Чек. Опа. Наборчик влажный, сухой va zubachistka. Qoshiq va bundan ikkita, bittasi perdidoy, ikkinchisi anaqadan keyin. O, da, это yaxshi, yana bitta plus. Da, bu nima demoqchiman? Ovqatdan oldin qo'llar artishga va ovqatdan keyin artishga. Chunki osh yog'lik ovqat. Okey. Va mana men kutgan narsa mana falgali idishda. Bu ovqatni issiq ushlaydi. Da. Da. Bu juda yaxshi. Buni ochib ko'ramiz. Men bu upakovkaga сразу sxodu ball beraman. Men o'ylayman bu yerda 8 upakovka. Chunki ikkita hammasida zubachistka bor. Va zubachistka haqida bitta latifa aytib beraman. Ikkita zubachistka ketyapti. Qarasa, bilasizmi? Yo'q. Eshiting. Ikkita zubachistka ketyapti. Qarasa, oldidan tipirtikon o'tib ketayotganda birinchisi ikkinchisi aytadi. Avtobus bu yerda nima qilyapti? Kulgili emas. Ne, реально. Ну, Не смешно? Прикол qilib aytolmadingiz-da, boru. Ну, mayli. Mayli, xullas oshga keladigan bo'lsa, necha vaqt? Sizni prikollarga kulgim keladi, lekin tushunmayman. Lekin tushunmayman. O'zbek tilida tanlashni bir bosing. Также mana rus tilida prikol qilsam ham Bobur shunaqa tushunmaydi. Men просто gapirishingizdan kulaman. Ладно, давай. Hop, necha ball qo'ydingiz? 8. Men 8, sizchi? Ana qog'ozga necha qo'ydik o'zi? 5. Ha, okey. Okey, давай 7. 7. Окей. Аппетитно выглядит. И hidi сразу juda kuchli ekan. Osh terlagan ozgina. Bu nima degani? Это же норма. Tirmiqqa. Fizika shunaqa ishlaydimi? To'g'ri lekin, demak issiq. Вроде qarang, hamma oshdan ko'ra issiqroq. Да. Давай yeb ko'ramiz. Men o'ylashimcha, menimcha qornimiz ham to'yapti, lekin biz unga qaramasdan suv ichib, ta'mini to'g'ri bilishga harakat qilyapmiz. Lekin oshlanib borgan sari mazasi o'zgaryapti. Okey, yomonlashib ketyapti demaylik, o'zgaryapti. Realni oshlar har xil. Mazasi har xil. Da, bitta narsa aytaymi? Aynan bu oshda yeganingizda birinchi nima? Taassurot. Da, birinchi taassurot yarki такой. Ta'mi qattimda, yaxshi keladi, lekin juda shirin deya olmayman. Bitta narsa aytaman. Bu yerda juda ko'p nima qilaman? Magiz, mana kichkina narsalar, lekin men uni yaxshi ko'rmayman, lekin unga qaramasdan baho bera olaman. Eng birinchi eng zo'ri necha edi? 8 mi edi? Bunga 7 qo'yaman. Chunki men bular ko'p. Shu menga yoqmasga qaramasdan даже yarki ta'm bo'lgani uchun yaxshi. Qanaqadir spetsiya kuchli-da, tipo murchmi qo'shilganmi, nimadir, bilmayman. No yaxshi, menga yoqdi. Burut yomon emas, men ko'p yeb turaman nomdordan, lekin bu safar boshqa filialdanmi yoki kechki payt bo'lgani uchunmi, kechki payt ovqatlanmagandim. Ну вот, birinchi marta zakaz qilib ko'ryapman, lekin meni nazdimda undan 6. Undan 6. Nimaga? Chunki osh silishgan presniy bo'lib turgani uchun guruchlari ham ozgina anaqaroq, triroq,
qattimroq. Go'sht tirikroq, mana tirikroq, magiz ko'p bo'lgani uchun shirin. Osh shirin, realni, shirinroq. Tipa men tuzni juda yuqori yemayman, kamroq yeyman, lekin tuzi ham ozgina kamroq, magiz mana prям porsiyada ko'p bo'lgani uchun, suzilgan porsiyada ko'p bo'lgani uchun shirin tuyulyapti-da. Обычно yeb ko'rganda boshqacha bo'lardi. Lekin menga magiz yoqmaydi. Bu yerda slishkum ko'p-da. Любой paytdan, любой qattandir olsangiz chiqib keladi. Da, menga mana ko'proq keladi. Ko'proq noxolta yoqadi. Не, мам, bu kameraga ishlayapman, siz unsiz ishlayapsiz. Ну, потому что мы такие разные эксклюзивные пацаны, креативные, пиздированные такой, Зафар, окей, браво. Типа батут 24 soat, 4,5 million всего лишь. Типа, понял? Kech soat 11. Kech tushdi. Uyqumiz kelyapti. Itu qornimiz och edi. Mayli, shu joyda videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlar oshi haqiqiy rasmini ko'rmoqchi bo'lsanglar, ushbu QR kod orqali Telegramga obuna bo'lib qo'yinglar. Nice marketing, красавчик. Men, kстати, obuna bo'lganman. Qarab turaman. Futbol bo'lganda kommentariy yozib qo'yasiz taku. Молодец. Men fikrim bo'yicha yaxshi o'ynadi deb qo'yasiz. Voy, okey. Va nihoyat mana biza 5 qozondan ham zakazimiz yetib keldi. Baba bitta Bobril uxlab qoldi. Okey, nitrazimeniya bo'ldi azizgina. Gapirib beraymi yo'qmi? Da, nima bo'ldi? Men yarim soatga ketdingiz. Qarang, xullas, bu dastavchika ayb emas, meni ham aybim emas. Bu yerda azizgina приложениеda muammo bo'ldi. Men mana shu lokatsiyaga urganman. Men lokatsiyani shot ko'rsatyapti. Brat lokatsiyasida boshqa zdание, prям boshqa uy, boshqa pod'ezd ko'rsatilgan. Xo'p, shunaqa qilib, недоразумение bo'ldi va telefonda gaplashib, oxiri o'rtada match bo'ldi keyin. Ana qancha vaqt bilasanmi, necha minutga keldi bu ovqat? Qanchada keldi? 62 minut. Reально? Da. Mana xullas eko paketimiz. Shunga yarasha yaxshi baquvvat komplektatsiya bo'lishi kerak. Va osh hammasidan kattaga o'xshayapti. Ой-ой-ой, Suba, bratик, Subashich. Okey. Bizda paket qog'ozli. Hozir buni ochib ko'ramiz, ichida nima bor ekan. Birinchidan o'zini naming bilan upakovkasi. Ivamda nimaga bola, maktab bitiruvchi 5 qozon? Chunki hozir skora maktab boshlanadi, brат. Ha, avgust maktab boshlanyapti. Yaxshi, hamma narsaga ahamiyat berishar ekan. Ochamayapman. Уже минус балл. Это не я слабый, это Это я не слабый, короче. Okey, mana qo'lingiz yog'da jigar, mana. Hoppa. Bizda bu matviy qoshiq. Oho. Matviy. Okey. Tuz. Tapga ko'ra. Nimadir yangi narsa. Tuz, kozir. Kozir. Hop. Чистка zubda. Ты прикол beraymi? Ikkita zubachist kamera bilan ko'rishib qopti-da, oldin tiprayotgan otga o'tsa, voy avtobus debdi. Notada kulgili. Qatda eshitgansiz hozirda? Qaysi egoist geniy Isadiyevchidan. Hozir to'qidim, и прям говно. Qora salfetka bizda влажный yo'q. Bosh yeb ko'ramizmi? Давай. Men bu qo'sh deyman, sizchi? Voy qo'yadi, 5-oshimizni ochamiz. Mana bitta osh oldidan olib bering. Sizlarga osh yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Voy, bitta kamera ishlayapman. Bitta shunaqa so'kadi-yu. Oy. Так. To'la go'shtga o'xshab ko'ryapti. Да, такой бакват. Mani fikrim bo'yicha eng свежий osh, eng zo'r, eng недавний pishirilgandek ko'rinyapti. Hatto даже dastavka bilan muammo bo'ldi, lekin shunda ham yaxshi. Dastavkasi muammoni inovatga olmasa, atak osh realni mani fikrim bo'yicha hop, hamma narsasi okey, tuz bor, yo'q, влажниси yo'q. Bunga ham 8 qo'ysak bo'ladi. To'g'ri, komplektatsiyani o'zigami? Ne. 9 mi? Нет. 7 mi? Tuz bor, это окей, но влажный yo'q. Og'zingizni aniq qilamiz, misol uchun. Qo'lda. 7 qo'yamiz unda. To'g'rimi? Da. Brat, o'tganni eco-friendly edi, anaqa paketda. Ichida hamma narsa bor edi, 5 qo'ydik, birinchisi. Realmi? Da. Menga necha qo'ydik hozir? To'g'ri. Okey, bo'pti. Xullas, mana shunaqa bal qo'ydik. Endi oshga bal beramiz. Tiqib yotibdi, yoqdimi deyman.
Zafar rahmat qildim bunaqa zo'r syomkaga chaqirganingiz uchun. Ты самый лучший пацан. Tez chaqirib turing. Lekin qanaqadir yaxshi challengelar, misol uchun hozirgi mana shu. Hopmi? O'zi zo'r bo'lasiz сам по себе, ты нормальный пацан, ты красавчик. Chanzar legenda. Yaxshi lekin yaxshi. Xullas, oshni boydan beri yeb yotimiz, oshga necha ball qo'yasiz, jigar? Eng yaxshi ball 8 bo'lgan bo'lsa, bunga 9. Bitta minus, это чисто men subyektivda tam bo'yicha оценкам то, что nima bu? Magiz. Magiz juda emas, mana shu bor. Ideal hayotda menda magiz bo'lmasligi kerak. Но я понимаю, что это свадебный to'y oshi. Ну, я такой пацан, что делать, что поделаешь? Men 5 qozonga, конечно, osh mazasi bo'yicha ko'p 5 qozondan ovqatlanaman va qolgan oshlarni sravnit qilish uchun baribir birga yeb ko'rish kerak-da. Bir kun, 2 kun farqi bo'lmaydi. Birga yeb ko'rib mana ba'zisiga yana komil bo'ldim. Menimcha 10 dan 9. Да. 10 dan 9. 5 tashlaveradigan bolalarga jo'natib qo'yamiz shu videoni. Еще yog' ham zo'r. Zo'r, go'sht mazasi. Da. Sveji soat 12. Ertalabki xuddi ana to'y oshni yeyotgandek bo'lasiz-da. Xullas, videomiz shu joyda tugadi. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Tez orada 500 mingta bo'lishimiz kerak. Telegramga o'tasizlar QR-kodda Boburo'ning obunachilari o'tsa, nimadir deb yozib qolding chatda. Давайте Zafarning chatida Zafar aka egoist deb yozamiz. Egoist. Da, bro. Shu joyda video tugadi, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Let's go! Bizning hurmatli ikkinchi mehmonimiz qani? Sardorstein Einstein bugun kelmadi, поэтому kommentariyada sassiqcha nega kelmading deb yozib qolding va keyingi videoda uni chaqiramiz. Va faqat uni emas, kelinglar, yana plus 2 ta bloger qo'shib chaqiramiz. Wow, kim ekan? Unisi sir bo'la qolsin, kommentariyaga o'zligi yozsin. Okay.